Okelar, mazza bo'lsa kerak, barcha mebellari, pardalari, gilamlarigacha qilingan, lyustralari hamma narsasi tayyor holatda. Kattagina orqa hovlisi ham bor. Yozgi oshxonalari bilan mana shunday shinam xonadonimiz. Bu uyga faqat kirib yashash kerak, xolos o'rtoqlar. Havas qilganlar bormi? Oldindan bitta like bosib qo'yinglar. Inshaalloh mana shunaqa uylarda yashash nasib ro'z aylasin. Uch qahramon postidan o'tganda Parvoz mahallada Guliston masjidga yetmasdan mana shu to'r sotuvda 6 xonali uyimiz. Binoya kirganda 34,5 kvadrat metr hol qismi, o'yin tomonda 18,4 kvadrat metr oshxonamiz, stol stullari, oshxona mebellari bilan jihozlangan, duxovkalari, gaz plitalari, vitishkalari qo'yilgan holatda. Xonalarni ko'rib rosa havasiz keladi, juda ham shinam qilib remontdan chiqarishdi. 31,2 kvadrat metrli katta mehmonxonamiz juda ham chiroyli chiqibdi o'rtoqlar. Gilamlarni yarashgan nichi? Orqa hovliga chiqadigan mana shunday eshigimiz bor. Orqa hovliga hovlining yon tomonidan yo'lakcha ham qilingan o'rtoqlar. Bu uyimiz inshaalloh yaxshi oilalarga nasib ro'z aylasin. Birinchi qavatimiz uchun yotoqxonamiz o'rtoqlar, divanlari, trimolari komplekt, shkaflarigacha o'rnatilgan holatdagi juda ham bir bejirim aboylar yopishtirilibdi. Orqa hovlisiga qaragan oynasi bor. Bu birinchi qavatimiz uchun umumiy hisoblangan katta sanuzelimiz bo'ldi. Yotoqxonamiz 18,2 kvadrat metr hisoblanadi. Ikkinchi qavatimizga chiqqanimizda kenggina koridor qismimizni ko'rishingiz mumkin. Mana shu koridor orqali barcha xonalarimizga o'tiladi. Zinani tepasiga katta lyustramiz o'rnatilgan. Ikkinchi qavatimizning umumiy sanuzeli vannalarigacha qilingan. Bu yerda bo'lsa, birinchi ota-onalar yotoqxonasini ko'rsatib o'tamiz. Gilamli, chiroyli chiqqan mebelli, hamma komplektlari bir-biriga yarashib mos bo'lib turibdi. O'zining ichida garderobning xonalarigacha bor ekan. 26,2 kvadrat metr ekan bu xona. O'rtoqlar chin dildan niyat qilganlar, inshaalloh deb yozib qoldiringlar. Mana shu yil xudo xolasa mana shunaqa uylarni olib, bemalol oilangiz bilan mazza qilib yashaysiz xudo xolasa. O'rtoqlar o'zingizlar aytinglar, mana shu xonani mehmonxona qilgan yaxshimi yoki yotoqxona qilgan yaxshimi? O'rtoqlar yotoqxona ham juda ham ko'p ekan. Bu yerda yana ota-onalar yotoqxonasi, buni ham o'zining ichida sanozeli bor. Hamma xonamiz 24-21 kvadrat metrdan oshib chiqyapti. Ikkinchi qavatdagi oxirgi xonamiz bo'yapti, 25,5 kvadrat metr ekan, o'zining ichida garderobning xonasi bor ekan. O'zingizlar uchun zametkaga olib qo'yinglar, mana shu gilamlar bor-ku. Ancha katta rol o'ynayapti dizayn ko'rinishida, uyimiz chiroyli bo'lishida, kayfiyatingiz ko'tariladi uyga kirsangiz o'rtoqlar. Haqiqatan niyat qilib qo'ydim o'rtoqlar. Uncha-muncha high-tech uylardan mana shu uylarimiz zo'r ekan. Yana fikrlaringizni kutamiz. Sizlarga high-tech uylar yoqadimi, mana shunaqa uylar yoqadimi? Orqa hovlimizning ko'rinishi, orqa hovlisida ham zeleniy zonalari, daraxtlari ekib qo'yilgan, mana shunday ichki fasadiga ega burchagida yozgi oshxonalari usti Lexan naveslar bilan yopib qo'yilgan. Yunusoboddan kelganingizda, Uch qahramon postidan o'tganda, shunday Guliston masjidiga yetmasdan Parvoz mahallada to'r sotuvli xona 240 kvadrat metrli podvallari, yozgi oshxonalari bilan qilingan, mebel texnikalari, gilamlari bilan qilingan uyimiz 285 mingga baholanyapti, 265 mingga ham bor ekan. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Barchangizga mana shunday chiroyli va shinam hovlilar nasib ro'z aylasin. Uy bozor TV kanaliga obuna bo'linglar, siz izlagan, orzu qilgan hovlilarni berib boramiz. Salomat bo'linglar.